Danışka, agar sizlarning oralaringizga kirib nimadir ularni foydasida agar qilinadigan bo'ladigan ishlar, bu kerakmi? Bu kerakmi? Bilmaysan. Bizlar yaxshilikka olib kelmaydi. O'zlaringdan uchinchi odam agar yovuz maslahat bilan, fikr bilan da sizlarni eshitib, da sizlar bir-birlaringizni eshitib agar qilayotgan ishlaring u muvaffaqiyat olib keladi. Inshaalloh eshitdi, aytasiz bo'lar, hammasi eshitdi deb o'ylayman. Bosh iloji yo'qdi. Eshitdi, hammasi eshitdi, hammasi ko'rasiz inshaalloh. Ha, men sizlarni ko'rishlaringdan, ko'zlaringning yonishlaridan o'tib ko'ryapman. Boshqa hech nima bo'lmagan. Qilayotgan ishlaringdan o'tib ko'ryapman. O't yonish uchun da o'zlaring aloq bunday qilib bo'ldi. Всё. Yonyapsan, yonib turibsan. Nima uchun jon kuydirib bir nimalarga intilyapsan? Значит, nimanidir ko'ryapsan. Nimandir berasiga ko'rmayapsan o'shalarni o'rislar qiladigan ishlari, nu o'zlaringga qiladigan narsalarning mehnatini, ana rohatini ko'rmoqsanlar. To'g'rimi? Ko'rmoqsa uni dizutda real uni sen o'zing ko'zing bilan ko'rganing uchun bizani bolalarimizni qobiliyatini ko'rayotganing uchun da ishonch foyda bo'ladi insonga. Yoshlarni ko'rib qiladigan narsasini ko'rib, sen yonib ketyapsan. Da xohlayapsan sen ham o'zing ham bir uchasib turishdi. Nu endi vaqtda endi bu narsani sal bularga berishing kerak. Bizi da silab da padishga qilib qo'llab-quvvatlab da xudoyimizga 18 yilgan bolalar maqtayaptimiz endi ishonib misol asaqay bir rostdan suyunasan da bizdan 17 kelgan bitta toji bola bor. Hali kursiga rostdan talantli hali faizga gapiraveraman yoki nima demas. Hali u maqta bilan qilishmas kichkina rostda o'zim aytaman deydi ashu narsaga ko'z yo'madi. Ko'z yo'madi. Greplar ashu narsada deb turib tashlab greplingdan ham mutolkadan ham hamma tomonga misol endi ulaxalar ko'pda biz endi ikkitasini bilamiz. Uchtasini bilamiz. Yozishadi aka, qancha yozadi, qayerga boradi, qayerga keladi. Qashiraylar, qayerga boradi, qanaqa narsa qiladi? Sizlarga muhtojda ular, sizlarga muhtoj. Endi hamma narsani mana o'zimizdan sanab, hamma narsani hech qachon bir interes bilan qilmanglar, iltimos. O'shalarga yordam beringlar, xudo uchun yordam beringlar. Pul uchun emas demoqchisiz. Allohni yaxshi ko'ryapsizlar. Xudo deyapsizlar, namoz o'qiyapsizlar, 5 vaqt ibodat qilinglar, o'shani amalni qilinglar. E, xudo sizlarga shunaqa beradi, aytayaptiki, Alloh bergan narsani biz prosta ko'tarib olsak bo'ladi. Adashtirib qo'ymasa bo'ldi bizga bergan narsa bo'ldi. И o'shalarni yaxshi ko'ringlar. Beringlar shunaqa muhtojlarga, chanqoqlarga beringlar. U chanqoq, u xohlayapti narsani. Ashinga haqqi bo'lmaydi unaqa bolalardan deyapman. Majbur deb aytishim. Mo'jiz dunyo bor. Yutib ketadi. Mo'jiz yo'q, qiyinchilikda narsalarga majbur bo'lish. Yo'q, to'g'ri, agar mo'jiz qiyinchilik bo'lar, tushunasiz. To'g'rilik yaxshida ekanmi? Albatta. Birinchi o'chira, to'g'ri gapirgan halollik. Halollik hamma narsadan ustun. Halollik, to'g'rilik, значит kelishtirmasdan u faqat o'zini o'ylab qo'ymash kerak-ku, to'g'rimi? Bu sizga buni buni bunga gapirib turib, вообще, tepani men nima deyman? Men sizga hozir, men siz aytdingiz, hani men bilmaydigan narsalarni aytdingiz. Men hani eshitmasangiz, hani bola sizga yaxshisi siz nima qilmaysiz, to'g'rimi? Yo, albatta. O'sha bo'ydagi ishlar nima deysiz? Nu, siz aytdingiz-ku, bilib qo'ying o'zingiz uchun. Assalomu alaykum vatandoshlar, sizlar bilan Rahmon Rustam. Aytib o'tganimdek, sport sohasini qo'limizdan kelguncha ko'taramiz, qo'llab-quvvatlaymiz deb aytib o'tardim. Yana kuch birlikda mana bugun Sunnadagi Sankt-Peterburg shahridalar, aynan sport bo'yicha kelgansiz-a? Qanaqa planlar bilan keldingiz aka? Da. Assalomu alaykum, ekran qarshisidagi yurtdoshlarimiz, do'stlarimiz, aka-ukalarimiz. Albatta biz bu vatan nomidan gapiryapmiz. Xudo xolasa biz vatanni parvarligimiz da o'zimiz xulqimiz bilan ko'rsatib turibmiz-ku, masalan, vatan parvarligimiz. Da, вообще umuman bu Peterburg shahariga kelganimizdan maqsad avvalambor mana shu sportimizni bir kishiga, sportimizni rivojlanishiga, albatta Yedina Borisovani hammasini jalb qilib, mana shu O'zbekiston, Rossiya o'rtasidagi munosabatlarni mustahkam qilish uchun i вообще MMA sohasini o'sha o'zimizni vatandoshlar bilan birga, sherdagi vatandoshlarimiz bilan birga bo'lishib, o'sha vatandoshlarimiz o'zini dunyo miqyosida dunyoga ko'rsatadigan munosib farzandlarligini mana shu ringga qolaversa jang qiladigan otamay jang maydonlariga o'zini ko'rsatadigan sportchilarimizni yanada birlashtirish va O'zbekiston bilan Rossiya fuqarolarini, Rossiya davlatini birlashtirish
sohasi bo'yicha va shu biznes turizmni bo'yicha rivojlantirish bo'yicha shu narsalar bo'yicha tashrif buyurdik. Bitir shahriga. Nima ishlar qilding aka? Hozir вообще MMA bo'yicha konferensiya bo'ldi. Bu konferensiyaga ularni qaysi organizatsiya qildi? Organizatsiya MMA Emading Global bu narsani uyushtirdi. Ularni o'zini международный федерациялар bilan hatto Amerika bilan da ular konferensiya bo'lgan sababi ikkita kompaniyani bitta qilib kelajakda shu Amerika bilan o'sha ko'p bo'lmasin deb emasmanimcha o'sha Yevropada o'sha organizatsiya MMA organizatsiyasi i ba'zan Rossiyaning MMA organizatsiyasi qo'shilib buni sport akordiga birlashtirishdi. Hozir ikkovlari kelishib sulh tuzib ikkovlari birlashtirdilar. Bo'ldi. Вообще umuman ya'ni rivojlanish keng kattaroq bo'ldi. Albatta sport akord degan narsa so'z bu shak na olimpiyskiy vid sporta deb qilinyapti bu. Olimpiadaga kirish maqsadida olimpiadaga dostoyni bu vid sportda qatnashadi degan maqsadda bu narsani o'sha sport akord международный это спорт аккорд президентлары объединяться qilinglar, so'ng biz sport akordga da o'ylab ko'ramiz, sport akordga sizlarni taklif qilamiz deb. Nima uchun O'zbekistonda unchalik rivojlanmagan ammo? Aynan shu sport turi rivojlanmagan. Chunki bu sport turi menimcha o'ylayman, bu dish. Chunki hamma sport turi bitta sport turiga jamlangan. Yedina borsa ham Ben medyana borsam. Hamas. Koşilgan. Nima uchun O'zbekistonda rivojlanmagan? Yo, O'zbekistonda rivojlanmagan emas, O'zbekistonda rivojlanyapti bu narsa. Yopiq tarzda, yopiq tarzda, ochiq emas. Endi bu narsani hech qachon zapret qilib bo'lmaydi. Zapret qiladigan narsa emas bu. Bu ochiq oydin siyosat qilib bu narsani biz o'zimizni iskustvamizni ko'rsatyapmiz dunyoga. Endi davlat rahbarlari hozir men bu har xil organizatsiyalar bo'lib, o'sha organizatsiyalar olimpiyskiy komitetni qoshiga departament ochyaptilar. Hali ochilganmi, ochilmaganmi bu narsani bilmaymiz ham. Mana shu departamentlar именно единоборствоны курирует qiladigan departament ochiladi degan narsalarni o'z olimpiyskiy komitetda bu narsani o'sha olimpiyskiy komitet rahbarlari vakillari mana shu narsani MMA bo'yicha biza bilan birga da jamoa bo'lib ishlaydi, jamoa bo'lib qilay deb bu narsani degan taklifni beryaptilar. Endi bu общественный предприятиеlarku, общественный nimalar? Nodavlat, notijorat tashkilotlarda bular MMA, вообще umuman hamma federatsiyalar. Любой вообще federatsiyalar hammasi nodavlat notijorat tashkilot. Olimpiya sport komitetidan xuddi shunaqa nodavlat notijorat eta общественный da предприятиеlar. Itaqda shu munosabatda albatta biz endi O'zbekda O'zbekistonda biz ular bilan birga davlat nimalari otilmay tashkilotlari biz ular bilan albatta birga qo'shilib birga ular bilan ishlab ular bilan sotuvchi qilib biz hammasini qonun doirasida o'sha qonunda qanaqa ko'rsatilgan bo'lsa ko'rsatilgan bo'lsa o'sha tartibda ishlaymiz biz qonunni hech qachon da xilof ish qilmayapmiz qonun doirasida qilyapmiz hammasini yana bir savol bor sport xalqlar dunyo elchisi deydi shu gapga qo'shilasizmi sport вообще o'sha xalq albatta bu gapga qo'shilaman sport bu объединение yaqinlashish bu sport orqali dunyo taniydi el taniydi endi dunyo taniydi deganga har bitta o'sha fuqaramiz qaysi bir sohada bo'lmasin sport sohasida o'sha jahon chempionatlaridan yo osiyo chempionatlaridan yo mana shu sport akord единоборство bo'yicha chiqqan sportchilar olimpiada chiqqan sportchilarimiz har bittasi biza vatanimizni sha'ni vatanimizni yuzi da bizani umuman tariximizni ko'rsatyapti kimligimizni ko'rsatyapti mana shu sport bu sport orqali конечно dunyoga tanilyapmiz dunyo bilan yaqinlashyapmiz bizani taniyapti dunyo yana nima kerak bu narsaga
Конечно, bize o'sha sport bu birlashish, jamlashish sport bilan bize prezidentimiz Islom Karimov aytgan, Xudo rahmat qilsin, sport bu yaqinlashish da o'rtoq bo'lish, jamiyatlar bilan, vatanlar bilan birga qo'shilish. Sport kabi dunyoga hech nimani tanitib bo'lmaydi. Sport kabi tanitib bo'ladi. Boshqa sohalar bo'yicha ham sport kabi mana shunaqa dunyoga tanilamiz degan so'zlari bo'lgan prezident. Endi qancha vaqt kerak O'zbekistonda MMA juda yaxshi rivojlanishiga? Taxminan vaqt. Taxminan mana shu 2018 xudo xolasa, mana shu 2018da da bu hal bo'ladigan narsalar bu MMAni obshe umuman O'zbekistonda rivojlanishi, undan medena borsa rivojlantirish bu narsani nafaqat shunchalik tez rivojlanib, tez odamlarni ana vujudiga kirib boryapti yoshlarni da hamma qiziqqan bu mana shu vid sportga. И бу нерсани ушлаб мана бунака вакуумга сол бўлмайди. Бу нерсани ёритиб ташлаш керак. Бизнинг халқимиз олдиндан ота нимади жангавор да танти титик да ватандошларимиз шунақа ота-боболаримиз шунақа бўлган. Қонимизда бизнинг ота нимади халоллик, тўғрилик да юрибди бизда. Бизга шунақа нерсани бизга кучимизда ўша дунё дунёга ўша o'zimizda qanaqa mana shu vid sportda qanaqa talant borligimiz, talantimizni ko'rsatish asl maqsadimiz. Da, maqsadimiz. Xalqimiz ko'rsin, vatandoshlarimiz ko'rsin, dunyo ko'rsin, shu o'zbek xalqidan shunchalik endi hozir shunaqa erkinliklar bo'lib, mana prezidentimiz Shavkat Miravanov shunaqa yoshlarimizga qarab o'zlari da ko'zlari yonib turibdi-da. Biz albatta da prezidentimizda da qanotida bo'lamiz. Prezidentimizda har doim nigohida bo'lamiz. Prezidentimizni har doim yaxshi ko'rib qo'llab-quvvatlaymiz. Olib borayotgan siyosatlariga biz albatta qo'shilib qo'llab-quvvatlaymiz. Endi yana bir sizga savolim, nima uchun bu sport haqida ko'p gapirmaymiz? Nima uchun shu sport rivojlanishiga yana qanaqangi yo'llari bor? Masalan, O'zbekistonda aynan buni tezroq rivojlantirishga nimalar qilishimiz kerak? Endi albatta hozir birinchi ochiqda bu narsani ofitsialni Ministerstvo yuritsiyaga dokumentni o'sha MMA sohasi bo'yicha O'zbekistonda bo'lmagan bu narsa, bu narsani topshirib, shakllantirib olib, so'ng birgalikda hamkorlikda davlatimiz rahbarlari bilan hamkorlikda ishlaymiz. O'sha to'g'risida. Endi ayrim-ayrim mayda uyda narsalar bor, to'siqlar bo'lyapti. Unaqa endi bu narsalarni gapirayotmaymiz. Endi har xil narsalar o'zlaring guvohsizlar. Men ba'zi Olimpiya komitetidan qoshida bo'layotgan departament nimalardir yozgan. Hozir bizaga 2018 o'sha 6-chi 7-chi mart. Martdami? Pak mart. Martda 6-chi 7-chi martda bo'lgan otilmaydi konferensiya o'sha inauguratsiya bo'lganiga bizaga o'sha dunyo prezidenti o'sha versiyani prezidenti kelib VKFda prezidenti kelib bizaga O'zbekistonga ma'qul ko'rib bizani o'zbek xalqidan o'zbekdan tanlab o'sha Sentraliy Aziyaga vakil qilib da prezident qilib bizani siz tayinlandingiz. Da, tayinlaganiga ularni ishonchini da olganimizga rahmat. Xudo xolasa bu ishonchlarni oqlaymiz. Da halida ko'p bizning oldimizga qo'ygan narsalarimiz, orzu-havoslarimiz juda ko'p. Bu narsani o'sha dunyo miqyosida biz xalqimizni oldiga biz mana shu narsani ko'rsatamiz. Ishonchni oqlaymiz. Xudo xolasa yosh sportchilarimizga qanaqa maslahat bera olgan bo'lardingiz? Aynan shu MMA sport turiga qiziqqan yoshlarimizga. Bularga albatta sportchilarimiz, yosh sportchilarimiz albatta qo'llab-quvvatlab, ularni yaxshi ko'rib, mehr berib, bu yo'nalishda har bitta yo'nalishda inson har bitta o'zi tanlagan yo'nalishda yaxshi ko'rish kerak, mehr berish kerak. O'sha mehr bermasa hech qachon mehr topmaydi. Hamma narsaga mehr berib, yaxshi ko'rib, mehnat qilsa, Xudo xolasi erishadi.
o'sha mutaxassislar bilan birga albatta. O'sha o'zini sohasini mutaxassislari bo'lishi kerak. Menimcha u tarafdan mutaxassislar tarafdan menimcha O'zbekistonda muammo bo'lmaydi. Hozir jalb qilgan biz o'sha chet elga yurgan o'zimizni o'zbek fuqarolarimiz, chet ellikdan triumf qilib yurgan o'zbek fuqarolarimizni chaqirib, men o'zim mana yaqinda chaqirganman. O'sha 7-8 yildan beri Malayziya, Yevropalarga yurgan edinsun o'zbek maqomiga otilmaydi. Master maqomiga, umuman yedina bors va kurash, dzudo, grappling bo'yicha master maqomiga ega bo'lgan qo'liga sertifikati bilan bor o'zimizni o'zbek fuqarolarimiz bor. Lekin ular chet elda. Da, bularni keldi, chaqirib, bularni jalb qilib, O'zbekistonda rivojlantirish uchun da qo'l bog'ladi yoz ular bilan. Sherga bizlar bilan o'sha 6-chi da martda bo'lgan konferensiyamizga ishtirok etib, o'zlarining fikrini aytib, elga murojaat qilib, xalqqa murojaat qilib da bu narsani rivojlantiramiz, bu ishonchni oqlaymiz degan fikrlar bilan da o'zlarining fikrlarini bildirdi. I shu yoshlarimizga kelayotgan bo'lsa, albatta o'sha shunaqa mutaxassislar bilan birga o'sha bizning yoshlarimizni jahon arenalarida urushib, o'zini ko'rsatib, ko'rsatishiga xudo xolisa biza o'zimizni hissamizni qo'shamiz albatta va bu narsa uchun kurashamiz. Xudo xolisa. Nasib biz. Xudo xolisa. O'ylaymanki, bu sport turi do'stlar juda ham keng rivojlanadi, chunki har bir o'zimizni kelajak avlodimizni o'ylashimiz kerak. Sport avlodimizga juda ham to'g'ri yo'l, sport mana. Shuning uchun do'stlar qo'ldan kelguncha shu sportni qo'llab-quvvatlaylar. Roliklarga like qo'shib, kommentariyalarni yozinglar o'zingizlar fikrlaringizni. Bu yoshlarimizga juda ham yaxshi dars bo'ladi degan umiddaman. Hammalarga rahmat, sizlar bilan sunnat aka bo'ldi. Sunnatingizga ham rahmat, shunchalik vaqt ajratib, baraka topinglar. Albatta sizlarni nimalaringiz bizga juda ham muhim. Da sizlarni poddeshkalaringiz, sizlarni yaxshi ko'rishlaringiz bu sportda, umuman bu sportda ega bo'lgan, bu sportda dasijeniylik ko'tarilgan sportchilarni qo'llab-quvvatlashlaring bu hamma narsa sizlarning kuchlaringiz bilan bo'ladi. Albatta xalqimizda, albatta bizani ko'radigan mana shu ekran orqali, mana shu umuman har xil saytlar orqali ko'radigan fuqarolarimiz da baraka topinglar, albatta sizlar qo'llab-quvvatlanglar, sizlarni qo'llab-quvvatlaganlar bizga juda ham muhim. O'zlaringning fikrlaringni da umuman O'zbekistonda bo'ladigan yangiliklarni hammasidan sizlar xabardorsizlar. Albatta sizlarga da ishonamiz. Xudo xolisa sizlar birga biz bilan birga bu sohani rivojlantirishlaringizga va rivojlantiramiz birgalikka, birgalikda. I bu narsaga o'zlaringiz shohid bo'lasizlar. Xudo xolisa. Xushbirlikda do'stlar. Rahmat, baraka toping. Sog' bo'ling.